Meryem canımız tavalıkta yakınızı görülmesin. Şükürleriniz kutlu olsun. Tebrikleriniz, canımız yapamayız. Nasılsınız için yatırılmazsınız? Menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam o'ltirib yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam, har bir istagimning chorasini topgan. Menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda o'ltirib yotgan. Canımga madarim, yaltizli lolali bahorim. Unga gap tegadi, men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshini eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushdan sal tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madarim, yaltizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Mehmonlar, assalomu alaykum. Barchangizga mana bugun biz Maryamjon onajonimizning 61 yoshi munosabati bilan, tug'ilgan kuningiz munosabati bilan, shukrona ayyomingiz munosabati bilan biz sizni farzandlaringiz, juft halolingiz nomidan qutlab keldik. Hamidjon o'g'lingiz, Masharibboy o'g'lingiz, Boburbek o'g'lingiz, kelinlaringiz Shoiraxon, Hosilaxon, Zamiraxonlar va barcha nabiralaringiz nomidan onajonimiz sizni qutlab keldik. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Chehrangizni hasrat ko'rmasin. Chinakam bahoriylik tabassum sizni hech qachon tark etmasin. Yana bir bora tavallud ayyomlaringiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin onajonimiz. Farzandlaringiz tomonidan sizga chiroyli she'riy tabriklarimizni o'qib eshittiramiz. Duoda siz doim erta kech, g'ubori yo'q dilimsiz ona. Qiyosingiz topilmaydi hech, eng chiroyli gulimsiz ona. Atirgulga parvolarim yo'q, qizg'aldoqqa navolarim yo'q, mehringizdek davolarim yo'q, eng chiroyli gulimsiz ona, e'zozligim jannat iforim. Siz bor yo'q yetishmaydi zorim, borlig'imsiz beg'uborim, eng chiroyli gulimsiz ona. Yuzingizda ziyolar jimdir, sal ko'rmasam ko'zlarim namdir, sizga ming yil xizmatim kamdir, eng chiroyli gulimsiz ona deya farzandlaringiz tomonidan, kelinlaringiz tomonidan mana shunday chiroyli she'riy tabriklarimiz sizga bag'ishlanadi onajonimiz. Yana bir bora tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Shukrona kuningiz qutlug' bo'lsin. 61 yoshingiz, 61 bahoringiz qutlug' bo'lsin. Payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim Allohim bergan mana shu umrni chiroyli amallar bilan o'tkazish sizga nasib qilsin. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Tavallud ayyomlaringiz yana bir bora qutlug' bo'lsin. Maryamjon onajonimiz, Ro'zimboy otamiz bilan sizga uzoq va baxtli hayot kechirishingizni tilab qolamiz. Farzandlaringizga, nabiralaringizga, barchaga bosh bo'lib yurishingizni tilab qolamiz. Bu xonadonda ikkinchi bora mehmon bo'lishimiz, Ro'zimboy otamizni ham tabrikladik. Yaxshi kunlaringizda yana birga bo'lganimizdan juda ham xursandmiz. Onajonimizni qutlash uchun yaqinlardan ham tabriklari eshitamiz. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, opa-singillar, qarindosh tog'alar, ava-ko'mishlar. Mana bugun Ro'zimboy og'am emas ekan. Atam o'rnimda ota. Biyim emas, onajonim meni. Shu onajonimni 61 yoshi bilan tabriklayman. Xudoyim shu bolalarini qosh bo'lib, Xudoyim Alloh taolagam 100 yoshlarga girsin. Akam bilan deng yashashib, deng qarishib, 100 yoshlar bilan yuzlashib, Xudoyim Allohim
Tebrikliyman. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, opa-singillar, aka-ukalar. Mana bugun opamizni ulug' ayyomi 61 yoshi bilan tabriklaymiz. Hammamiz oila a'zolarim nomidan, barcha do'stlar nomidan tabriklayman. Allohim Ro'zimboy Patcham bilan ikkovi qo'sha qarasinlar, 100 yoshlari yaşasınlar. Allohim ömürleri uzak, sağ salomat bo'lsinlar. Allohim bolalarini baxti kamollarini görüp, aqtiq cho'liqlarini, baxti kamollarini görsünler. Tabriklayman. Mana bugun Oybekam Meryem akkamni 61 yoshiga tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Xudoyim Ro'zimboy akam bilan uzoq umr, baxt, saodat o'rgaylar. Qutlug' ayyomlaringiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Mana akamiz Meryemjon akamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Ko'p yoshlarga kirgaysizlar, Patcham bilan qo'sha qarg'aysizlar, bolalaringizni rohatini ko'rgaysizlar. Allohim shunning farzandlardan ko'pini, Allohim shunning mehrli, oqibatli farzandlari ko'pini yaratqay Allohim. Allohim bir din nazarinda bo'lgaysizlar. Bolalaringizni rohatini ko'rgaysizlar. Shu jiyanlarime katta rahmat. Ular ham o'g'li qizimdan qaytsin. Meni shunday opayalarimi shunday yaxshi kuni bilan tabriklab o'tiribdilar. Bir din shunday yaxshi kunlarda uchrashmak nasib etsin. Tabriklaymiz. Suyna Ro'zimboy ağaynim, Meryem ağaynim, hem çıkanım, hem ağaynim ikkisem. Şulay Xudoyim qo'sha qarasınlar. Aqtiq çoğulukları, hemmesine oğullar, kızlarına baş olsunlar. Xudoyim ömürleri uzak olsun. 100 yaşlara girgende bundan ham katta davralarda oturmak Allah nasip etsin. Hurmatli qatnashchilari, mana bugun ikkala sinfdoshim Ro'zimboy, Meryemjon, sinfdoshim, dugonam, do'stim, doim 100 yoshlarga kirgaysizlar, qo'sha qarg'aysizlar, aqtiqcho'liqlar iligini ko'rgaysizlar. Hamisha shunday yaxshi kunlarda o'tirmoq Alloh muyassar etsin. Tabriklayman chiqon. Eng qarishgaysizlar, 100 yoshlarga kirgaysizlar. Güzel geldiniz, 100 yaşlara girip, Nubulcanlar, Baya yaşı günleri dilerge, toy tamasına köp bulmuyor. Şu yerda aytilgan niyatlarni hammasini qo'shilaman. Qo'shilgan holda Meryem'e uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Xudoyim shu aqtiqlarni, cho'liqlarni ko'rmak nasib etgin. To'ylarni ko'rib o'tirmak nasib etgin hammamizga. Yosh bilan tabriklayman. Akam bilan deng qarishib, net o'tiribsizlar Xudoyim. Gelin aqtiqlari, cho'liqlari rohatini ko'rib o'tiribsiz. Xudoyim. Bakmasan bakmak ya, senden başkası yok mu ya? Bakmasan bakmak ya, senden başkası yok mu ya? Yüzümde şunca bala, bana başkası yok mu ya? Yüzümde şunca bala, bana başkası yok mu ya?
çabala bana başkası yok mu ya? Yüzümde şun çabala bana başkası yok mu ya? Küçeni karap geldin mi? Maşina binip geldin mi? Nişanlı karap geldin mi? Maşina binip geldin mi? Şu işi de kalamanda dur sen geldin mi? Şu işi de kalamanda dur sen alıp geldin mi? Bakmasan bakmak ya, bakmasan bakmak ya. Senden başkası yok mu ya? Yüzümde şun çabala bana başkası yok mu ya? Halk izlerler adımı, tınlandı değil adımı. Menzur ederler adımı,
boshqasini yo eslarman eskisini yurarmishman yallo qilib jonimdan to'ydirib o'tdi quralay ko'zi quralay hali rosa beraman dodingni quralay ko'zi quralay ko'ramiz hali ahvolingni yomon botdi mandan ko'p gumon qotdi shuncha janjal shuncha tuhmat hayronman qatdan og'otdi yondiribotdi kuydiribotdi yo o'zicha suydiribotdi tergay berib jonimdan to'ydiribotdi quralay ko'zi quralay hali rosa beraman dodingni quralay ko'zi quralay ko'ramiz hali ahvol
lezgini Yalla kılıp kuldasız Lezgi kıyı yayrasa Türlenesen bir kıyas Çihra açıp ay kebir Naz kılasan sırrı naz Lezgi bilen dörege Feyz kiritir sengi ha Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz gel beri hey Kara göz gel beri Oyna coşur lezgi bu sanatımız türküdür Nazmın o meskeni köhne diya mülküdür Bir yanına özgezi yangi zaman mülküdür Mihnetimiz tutması bizge oyun külgüdür Mihnetimiz tutması bizge oyun külgüdür Ala gözüm boy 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 Kara gözüm boy boy Ala göz gel beri hey Kara göz gel beri Lezgi başkaça oynar 70 yaşaça Yürek yüz coşkurup altın atar taşaça Boy boy kara gözüm